Assalomu alaykum azizlar. Xayrli tong hammalarga. Alloh taolo bu kunlarni xayrli, barakotli qilsin hammamizga. Navbatdagi elektronli velosipedimiz Shamol. Hop, akamiz kelgan ekanlar, savdolashib berdik elektronli velosipedimizdan bitta ajoyib. Цвет ini yoqingchi, Muhammad aka. Ha, ko'rsatib tushuntirib qo'yyapsizmi? Yoqsiz o'chadi. Plyus o'zida. Nimaga qarab turib tushirib olaverasiz, o'chirib ketishiraverasiz. Mana gazni tagidagi assistent bilan yuradi. Assistent mana holatda sizga. Gazini. Ammo unday qilib ketyapsiz. Mana bitta oldini yana. Ha, yerda o'yib boratyapti asfaltni. Sparta brendiga qarashli ekan. Bitta ko'rsatib turadi. Shu ham shu olasiz. Hop, ukaxon, yaxshi kunlarda mening, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kimga shunaqa elektronli gibrid velosipedlarimiz kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Marg'ilon shahar, O'qchi 4 ko'chada do'konimiz. Gibrid, hozirgi berganimiz gibrid. Hujjat talab qilinmaydi. Yana boshqachalari ham bor. Kelib ko'rib, haydab ko'rib olaverasizlar. Доставка xizmatimiz ham bor. Marg'ilon shahar, O'qchi 4 ko'chada 95 091 61 60 telefon raqamimiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.